Bu o'g'irlik kasbi bilan shug'ullanib yurgan bir odam sahar uyg'onib ketib, qonni ochib ketgan, bir narsa yemasa bo'lmaydi. Qayerga o'g'irlikka tushsam bo'larkan, qo'shnimnikiga tushsammikan, yo bu kambag'al, nariginga tushsam bo'larmikan, yo bilib qolar. Subh saharda hech kim masjidga kirmaydi, masjidga kirib, masjidda o'g'irlik qilaman deb masjidga qarab yo'l oldi. O'sha paytda zamonani eng badavlat bir odami uyqudan cho'chib uyg'onib ketib, navkarlarni chaqirib: "Hozir masjidga boringlar, odam bo'lsa, huzurimga olib kelinglar." Navkarlar yugurib masjidga qarab ketishibdi. O'g'ri kirib u yoq bu yoqda endi ko'ryapsa, navkarlar kirib qolibdi. Endi ushaldim, endi rasvo bo'ldim deb, o'g'ri qo'rqqanidan namoz boshlab yuboribdi. Qiblaga qarab namoz o'qib, navkarlar ham haligini ko'rib, "Ha, xo'jayinimiz aytgan odam shu bo'lsa kerak, namozni o'qib bo'lsa olib ketamiz" deb, ular ham orqada kutishaveribdi. O'g'ri qo'rqqandan uzoq namoz o'qirmish. Uzoq namoz o'qib, oxiri Xudoga qarab: "Ey Xudo, mani shularni zulmidan o'zing qutqargin" deb namozni o'qib bo'lishi, ikkita qo'lidan ushlab xo'jayinlarni oldiga olib kelishibdi. Olib kelishsa, aytgan ekanki, bitta hozir Xudodan qo'rqqan, Xudodan bitta so'rovi bo'lgan, Xudodan umidi bor odamlar subh saharda masjidda bo'lar ekan. Mana siz o'sha baxtga erishib qoldingiz. Sizga yarim davlatim bilan qizimni ham nikohingizga nikohlab beraman desa, dod deb boshini sajdaga qo'yib yig'lagan ekan. "Yolg'ondan o'qigan namozimga shuncha savobni berding, rostdan o'qiganimga nimani berarding?" degan ekan. Iloyim, Alloh shu dunyoda o'zini topib, o'ziga loyiq bo'lib ketmoqligimizni nasib aylasin.